Yomg'ir yoqqanda tulki tug'ar ekan. Серьезно? E, tanidingmi? Yo'q, tanimadim. Tanimadingmi? Yo'q, kim bu? Yaxshilab qara. Tanimadim. Tanimadi, ya? Yo'q. Aka, yuringda, sizga yordam bermoqchimiz. Baraka topinglar. Aka, shuni odam bashara qilib bering, soqolini olib bering. Kim bu o'zi? Tanimading, a? Hozir taniysiz. Ovqat beringlar onasiga. Sabr qiling, aka, hozir hammasi bo'ladi. Nima ibratli video olyapsizlar? Yo'q, indamay. Hayvonlar nimaga o'zi tug'adi? Bilmaysanmi? Mana tayyor красавчик. Tanidingmi endi? Qayerdadir ko'rganman, lekin eslolmayapman. Voy, tanimayapsanmi? Yo'q. Aka, yuring bitta joyga. Ovqat yeylik, qorin ochib ketdi, aka. Sabr qiling, aka, hozir bitta joyga boramiz. Aka, mana. Kim bu o'zi? Keyin taniysan. Ovqat yeymiz. Oshdan o'lyapsanmi? Yur. Mana, jo'ra, buni kiyintiramiz. Как раз premium sport do'konida anaqangi qalin brend kurtkalar, jiletkalarga 50% chegirma qilibdi, jo'ra. Yana nimalarga chegirma? Mana, sen zalga chiqasan, jo'ra. Mana bunaqangi zalga chiqadigan спортивный kiyimlarga ham 50% chegirma qilgan. Yo'q, aka. Qachongacha? Bu 27-dan 31 dekabrgacha. Yo'q, aka. Ha. Ovqat ye, qo'r. Qisib tur. Mana uni kiyib chiq, bor. Kiyib chiq. Tez bo'l. Kim bu o'zi? Hozir ko'rasan, jo'ra. Bo'rini tuqqan ko'rganmisan? E, ana chiqdi. Endi tanidingmi? Tanigandek bo'lyapman, lekin eslolmayapman kimligini. E, to'xta. Bo'ldi, tugadi. Qara. Shu loyini o'chiraylik. Endi tanidingmi? A, bu sinfdoshimiz Jamshid-ku. Ha, o'sha. Esingdami, ustozimiz aytganda odam bo'lmaysan san devdi. Mana odam bo'lmabdi bu.